Allah, men uxlasam ey Musa, sen uxlaganingda köze nima bo'lgan bo'lsa, men uxlasam olam shunday bo'ladi deydi. Bütün narsalarni boshqaruvchi kim? Alloh. Shopir uxlasa nima bo'lyapti mashina? Ko'p uzoqqa qatnaydiganlarda bo'ladi bu ko'proq. Yo chala uxlab rolga o'tirganlarda bo'ladi. Mashina ham chatoq. Uzoq masofalarga kira qiladigan shopirlar, qadirdonlar, pul qursin pul. Juda ko'p bolalar aytadi. Ketyapmiz dedi, shopir mashinaga qarab xurrayotibdi deya mashinada. Nima gunoh qilgan? Borib kelgan, kelin chiqqan yana ketyapti. U aka, avvalo buna bo'lmaydi u. Shu loqaydigiz tufayli o'sha rolda uxlab qolib, o'zingiz bitonga urilsangiz mayli edi. U bitta umid bilan tavarga chiqib ketyapti. To'g'rimi? Kimidir eri, kimidir bolasi, kimidir o'g'li, kimidir dadasi o'sha yoningizdagi. Sizga omonat bu, hurmatli kirakashlar. Damasda haydab 7 ta odamni savoli bir-bir bilan payga o'ynaydigan tomi ketgan ashqavoqlar sanlarga tegishlik mashiga. Bir-bir bilan bosishadi. Yo'lingizni qisadi. Ey sen ming kuchantir, ming yasantir, damasing jentira bo'lib qoladimi? Ahmoq, chekket, chekkada bir chekkada kirayni qilib. O'zingni tormizingga o'zing xo'jayin bassan sen birinchidan. Ichkarida kelin to'xtatsa to'xtaydimi? Nimenga kibr qilasan sen? Odobda yur, ahmoq, to'g'ri yur, senda omonat turibdi mashinaning ichida. Yana gerda esan o'zingcha, bitta gap gapirsin. U ochirsiz oladiganlar gapirsin, nechtasi afshudat. Xollagan gapingni gapir. Xollagan qo'lingdan kelgan qiliqni qil. Ahmoqlar. Sandaqa zo'ravonlar. Ko'chada noqonuniy kirakashlardan pul oladigan harom xo'rlar. Kirakashlarga ham hayron qolar. Bitta do'qqisa mana qilib beraverar ekan noqonuniy pulni. Kim u? O'sha zo'ravoni. Kim u? Xudodan bo'lib baxtingga men kirakash bo'lib qolmabman. Kapotga solardim sandaqalarni. Ahmoqlar. Dadasidan kattalarni do'q qiladiganlar. Nimaga unga pul berasiz? Noqonuniy pulni. U harom xo'rlarga. Omonat bu. Endi to'g'ri, yaxshi kirakashlar ham bor, Alloh rozi bo'lsin, lekin ko'p holatda juda xunuk kira qilyapsizlar kirakashlar. Qana tushunsalar tushunaveringlar. Xafa bo'lasizmi? Ko'rishmaysizmi men bilan? Yo menga qaslashasizmi? Qizig'i yo'q menga. Menga qizig'i yo'q. Men bunday haqiqatda aytishim kerak sizga. Qandoqki mashinangizda omonat odamlar ketyapti. Nimangizga bosishasiz, nimaga achchiq qilasiz? Siz yo'lingiz 3-chi palasada oshna, kerilishga haqqingiz yo'q sizni. Chunki 3-chi palasada to'xtatadi, mina o'tib g'ashinga tegadi odamni. Ya'ni teskari qarab oladi, aynidan qarab, "Ey, kallang bormi?" deyman siz, bezni yoqib olgan. O'zi yoniq u bez u. To'g'ri yur. Yana ha, desa nimaga bularni gapiraverasiz? Kimi gapiraylik biz? Kimi gapiraylik biz?